Yangi qurilgan dang'illama hovlimizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz. Uyimizda Yunusobod tumani tiklanish mahallasida joylashgan. Orientirimiz Zenitni orqa tomoni bo'ldi. Uyimizda 2,5 sotix, podvaldagi xonalardan tashqari 6 ta xonadan iborat. Podvalda yana qo'shimcha 2 ta xonamiz bor. Hozir men sizlarga kiruvurishimizdan boshlab uyimizni planirovkasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda kiruvurish darvoza xonamizda joylashgan. Bitta katta mashina uchun joy ajratilgan. Hovlimizdagi avtomatik darvoza va bu yerda paradni eshigi o'rnatilgan. Paradni eshigidan kirishimiz bilan o'ng tomonimizda bo'lsa yozgi oshxonamiz joylashgan. Bu yozgi oshxonamizning hamma sharoitlari bor. Bu yerda o'zini qozon o'chog'i, mangal zonasi, joy egalari tomonidan bo'lsa bu yerga gaz plita va moyka qo'yib beriladi. Binoyimiz bo'lsa 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga travertin, uni ustidan bo'lsa atachento ishlatilgan. Binoyimizning tom qismi sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Hovlimizning o'rtasida bo'lsa zelenoy zona uchun joy ajratilgan. Yozgi oshxonamizning yonida bo'lsa hovlimiz uchun sanuzelimiz joylashgan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet hamma sharoitlari bor. Uyimizda hozir aytib o'tganimdek yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan. Hovlimizni bu yo burchakdan ko'rinishi. Devorlarimizdagi shunaqa birali o'rnatilgan, binoyimizdagi ham podsvetkalar o'rnatilgan, kechki payt ham binoyimiz, hovlimiz yop-yorug' bo'lib turadi. Bu yerdan bo'lsa podvalga tushsa bo'ladi. Binoyimizning 3dan 2 qismini tegi podvaldan iborat. Podvalimizni videoyimiz davomida sizlarga ko'rsatib o'taman. Hozir endi men sizlarga binoyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan shunaqa keng koridorni ko'rishingiz mumkin. Hamma xonalarimiz keng, katta va balon qilib planirovka qilingan. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek, razdeling faqat koridor orqali kiriladi. Binoyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu xonamizning oynasi shundoq hovliga qaragan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat oshxona, koridor va sanuzellarimizga bo'lsa kafel ishlatilgan. Binoyimizni isitish uchun sifatli radiator va to'liq iliq pol o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa katta zalimiz joylashgan. Uyimiz Afterski proyekt asosida ta'mirlangan. Devorlarimizga sifatli moyishi, aboy, emulsiya va atachento ishlatilgan. Bu xonamizning oynasi shundoq darvoza xonamizga qaragan. E'tibor berayotgan bo'lsangizlar, hamma xonalarimizga konditsioner trubkasi qoldirib ketilgan. Ortiqcha devor teshilmasligi uchun qilingan. Zalimizning eshigiga va oshxonamizning eshigiga joy egalari tomonidan oyna o'rnatib beriladi. Hamma xonalarimizda shunaqa ochiq rangdagi sifatli eshiklar va sifatli romlarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa birinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan. Joy egalari tomonidan sanuzel jihozlari ham o'rnatib beriladi. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalnyamiz joylashgan. Aynan mana shu xonamiz orqali orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Aynan mana shu joyimizda stroyni mebel uchun mo'ljallangan bu xonamizni o'zini alohida sanuzeli bor. Bu yerda polkalarigacha qilingan. Bu yerdan bo'lsa orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Shunaqa atela kichkina orqa hovli qoldirilgan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan sushka qilib foydalansangiz bo'ladi. Hamma xonalarimizda ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglar ishlatilgan. Ikkinchi qavatga chiqib keturishimizni zinasini tegidan unumli foydalanib kladovka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa iliq pol regulyatorlarini ko'rishingiz mumkin. Hozir endi men sizlarga ikkinchi qavatimizdagi xonalarimizni ham ko'rsatib o'taman. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan ham shunaqa koridorimiz joylashgan. Ikkinchi qavatimizdagi xonalarimizni ham hammasi razdelning faqat koridor orqali kiriladi. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan chap tomonimizda ham roditelskaya spalnyamiz joylashgan. Bu xonamizni ham o'zini alohida sanuzeli bor. Bu xonamizni oynasi orqa hovliga qaragan. Uyimizda bitta oila maza qilib yashasa bo'ladi. Bu yerda bo'lsa ikkinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan.
Bu yerda spaylamiz joylashgan, jet sky spayla qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu yerda iliq polli regulyatorlarini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham bitta spaylamiz joylashgan, bu xonamizni ham jet sky spayla qilib foydalansangiz bo'ladi. O'g'il bola va qiz bola qilib ajratib olsangiz ham bo'ladi. Koridorimizning oxirida ham spaylamiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi hovliga qaragan. Hozir endi masalaga podvalimizni ham ko'rsatib o'taman. Hozir aytib o'tganimdek, podvalimizda yana ikkita qo'shimcha xonamiz bor. Podvalimizdagi faqat hovlimiz orqali tushiladi. Podvalimizdagi tushishimiz bilan bu yerda bitta katta xonamiz bor. Aynan mana shu xonamiz dam olish xonasiga mo'ljallangan, ya'ni kinoteatr uchun mo'ljallangan. Bu yerda ham yana bitta xonamiz bor. O'zingizning xohishingizga qarab xolodni komnata qilib ham foydalansangiz bo'ladi yoki kladovka qilib ham foydalansangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa, uyimizning yuragi bo'lgan kotelli xonamiz joylashgan, hamma oborudovaniyamiz ishlatib tayyor qilib qo'yilgan. Juda ham fazli xonadon, hammamizga nasib qilsin, kamida shunaqa chiroyli uylarda yashash. Hozir endi men sizlarga ko'chaga chiqib, mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Mahallamizning ko'rinishi, uyimizni ko'rib turganingizdek, Tupik ko'chada joylashgan. Tupik ko'chaning nimasi yaxshi? Tinch bo'ladi, xavfsiz bo'ladi va ortiqcha mashinalar kirib chiqib yurmaydi. Mana shu mahallamizning boshidan oxirgacha joy egalari tomonidan asfalt qilib beriladi. Uyimizning atrofida bo'lsa, maktab, bog'cha, chastning maktab, bog'cha, supermarket hamma sharoitlari bor. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Bitta oila maza qilib yashaydigan hovli qidirgan do'stingizga bu videoyimizni yuborib qo'ying. İle.